Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar, keyingi mashinamiz Mercedes-Benz Maybach, 2017-yil. Xo'p, bu пробег i 120 ming. Полный full optionda, panoramalargacha bor. Xo'p, orqalari ham ko'rsanglar, президентский сиденья lar yotib ketadigandan. Orqada monitorlari ham bor. Hamma narsasi bor, do'stlar. Регулировка lari, pardalarigacha hamma narsasi bor. Inshaalloh, доводчик larigacha bor. Xo'p, bu mashina ham kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, inshaalloh yaxshi narxlarda qilib beramiz. 2017, 120 ming пробег da. Qozog'istonga ham, O'zbekistonga endi yili to'g'ri kelmaydi, akalar. Qozog'istonga, boshqa davlatlarga, Rossiyaga desanglar qilib beraveramiz eksportga. Koreyani ichida ham bo'laveradi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Inshaalloh, narxini kelishtirib qilib beramiz. Narxini men video tepasiga yozib qo'yaman, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.